Ha, Zulpa, tezroq gapir, halol mehnatdaman. Siz ham erkakka o'xshab uyga 2000-3000 dollar ko'tarib kelingchi. Duo qilib o'tir bo'lmasa, halolidan bersin deb lo'g'it pul ko'tarib kelaman bugun. Ishimni barakasini etsin. Yo, pirim! Ye, onangni emga turgan mashinani urdi. O it, nima qilyapsan? Assalomu alaykum akajon, ming marta ko'rmay qoldim. Kreditdagi mashinam. Qilib beraman, jon aka. Gay chaqiraman. Gay pay qilmang. Oy, yuragim maza Akajon, suv beray sizga. Voy, oy. Yangi qidirib olmasanmi hali? Akajon, insonmiz, mashina iching. Jon aka. Olib berasan. Olib beraman. Olib berasan, ha? Olib beraman hammasini, iching. Uf. Nima bu? Aroqmi? Qilchi? Ichib haydabsiz-da? Ha? O'zbekistonda ichib haydash mumkin emas, jon aka. Hozir GAIga qilaman, GAI chaqiraman. Bo'ldi, kelishamiz. Qilib berasizmi?